Assalomu alaykum aziz do'stlar. Ertalabdan beri juda ko'p yozibsizlar menga bir mavzuda. Juda ko'p qo'ng'iroqlar bo'ldi, boshqa bo'ldi. Xo'p, aziz do'stlar, bir narsani ta'kidlab o'taman. Men alhamdulillah o'qimishli, normalni, adekvatni insonlarni farzandiman. Buni mana ko'rib turgan yaqinlarim ham biladi. Xo'p, endi fikrga keladigan bo'lsak, Gulining bu fikri juda ham to'g'ri fikr. Bollarim deyishi, bu menga chamam deb kelgan bollarini, takjim mandekin ham deydi bu narsani. Hamma bilgan, ko'rgan, men bu narsaga hech qachon e'tiroz bildirmaganman. I bollar uchun hamisha to'g'ri, men adasi bo'lmasam ham shunaqa inson bo'lishga harakat qilganman. Har doim o'qishida ham, boshqasida ham bor, buni biladi yaqinlarimiz. Men bolani onadan ajratadigan inson emasman. U meni boshimga ham emas, birinchidan. Endi keyingi mavzuga keladigan bo'lsak, biz bunaqa munosabat, bunaqa shart bilan nima deydi, yakuni topgani yo'q. Undan boshqa mavzu, iman hech qachon bollarga keladigan mavzuda hamma narsada perit faktim bemalol gaplasha olaman. Hech qachon bollarni hattoki otasini yomon degan inson emasman. Hatto shu bollar turganimizda o'zini otasi turganda ham bu narsani bollarni oldida ham aytganman. Mana otinglar, men hech qachon sizlarni otinglarni yomon, yomon bo'linglar deb gapirmaganman, deb hammadan so'raganman. Gulini fikrlarida bolam deyishi, boshqa deyishi bu narsa hamma ona gapiradigan gap. Bu to'g'ri fikr, buni to'g'ri tushunaman ham. Men o'zim o'ylab qarasam, lekin munosabat bu narsani deb yakunlangani yo'q. Hakikini aziz do'stlar, o'zimni ham oldimda farzandlarim bor. Men qaytar dunyo degan narsadan juda ham qo'rqaman. Baribir ertaga men keyin qanaqa munosabat qilsam, bolalarimga ham shu narsa qaytishi mumkin. Bizda umuman boshqa mavzu bo'ldi. Bu mavzuni to'g'risi gapirishim istamayman. Mayli, erkak kishi ekanmiz, to'g'ri ketishimiz kerak joyda to'g'ri ketamiz. Hamma bir-biriga hurmatda, izzatda. Men butga chiqib birovni yomon, yaxshi deyishni ham xohlamayman. To'g'risi, menga prosta bo'lgan gaplarga shunaqa bollarni onadan ajrat, yo'q, unaqa narsa bo'lmagan. Hech qachon unaqa narsa bo'lmagan. Hattoki menda bir nima deydi, men o'zim uchun yashayman degan gaplar ham bo'lgan bu narsa, mana to'g'risiga keladigan bo'lsa. Endi bilmadim, nimaga bunaqa gap bo'lib ketdi. Men gapirmoqchi emasdim, aziz do'stlar, menga bir narsa ta'sir qildi, chunki men yaqinlarim ham ko'pchilik ham juda yaxshi bilishadi. Men juda ham bolalarni yaxshi ko'raman. Hech narsada bolalarni aybi ham yo'q. Birinchidan. Ikkinchidan, to'g'ri, men 3 kun oldin Samarqandga bordim. Juda ham bir agressiv deb ketayotgan joyda doktor Gulamni telefon qilib qoldilar. Ularni gaplari ham, dikti gaplari ham menga ta'sir qildi. Shunga qarash o'zim bosdim. Balkim, mayli. Как психологически uchun ham rahmat kattakon. Endi aziz do'stlar, kelinglar, hamma narsada yaxshilik tomonini o'ylaylik. Bu hamma baxtli bo'lishga haqli, lekin men hech qachon bir shart qo'yadigan bola emasman. Shart qo'yganimda 3 yil ham yashamasdim bunaqa. 3 yil. Mana bo'ldi, 3 yil yetdi. Mana 3 yil davomida alhamdulillah yashagan bo'lsa, men masalan ayolimga xiyonat qilmaganman. Bu narsalar, bu mavzuda 100%, hattoki 1000% to'g'riman. Faqatgina yaxshilik, rivojlanish yo'li tarafdori bo'lganman. Mayli, mani haqimda kim nima deydi, boshqa deydi, hammasi Allohga kifoya, aziz do'stlar. Kelinglar, bitta ish qilaylik. Hamma narsani tashlab qo'yilgandi, yechimini Alloh taolo o'zi ko'rsatadi. Aytadi-yu, yomon bo'lsang boshingni yeysan, yaxshi bo'lsang oshingni yeysan. Yomon bo'lgan bo'lsa gap bo'lishi mumkin emas, vaqtni o'zi ko'rsatadi. Men hech kimni bir nima qilmoqchi emasman. Detalli men haqimda gaplar boshqacha mavzuga aylanadigan bo'lsa, har bir narsani preparnist qilib bera olaman bemalol har qanday joyda. Aziz do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.
Bir mavzu okup yetip kopdu aziz dostlar. Mana şu 3 yıl davomida yaşayan bu sebep biz judayam bir-birimizge mehirli, bir-birimizni yükseliş davomini ko'rgan insonmizmi. Bu narsalarga bizni oramiz nimaga ochilishiga, bolalarga bunaqa ustuvga bo'lmagan, oxirida to'g'ri bir-ikki oxirgi vaziyatda bir-ikki mavzular bo'lganda aralashmay tursin degan mavzular bo'lishi mumkin. Buni tan olaman. Munosabatga dekti insonlar ham aralashib qoldi. Shuning uchun bitta umuman boshqa tema bilan biz orani yakunlashga qaror qildik. Hammaga yaxshilik tilab qolaman, omad tilab qolaman. Erkak kishi ekanman. Mayli, jim ketish kerak yo'lida, jim ketishga endi majburmiz, kerak emas. Endi bu temalarni ko'tarish, lekin juda bir chuqur kirib ketilib qolsa arqamda. Mana umuman asli gapirmoqchi emasdim bu temani, yana noto'g'ri tushunmaysizlar, lekin farzandga kelib taqalgan mavzu bo'lgani uchun gapirishga qaror qildim. Shunchaki shu narsaga javob berishga hammanglar tushunib olishinglar uchun, boshqa bo'lish uchun shart bilan qora ochilgani yo'q. Umuman boshqa mavzu bo'yicha man o'zim boshda shu narsaga qarorga keldim. Men o'ylayman, boshqa ilojim ham yo'q edi. Xo'p, hammamizni Alloh taolo ko'rib turibdi. Men ham o'zim oldimda bolalarim bor. Unaqa juda bir man bir ko'nchini bilmayman, unaqa odamni ko'nchini bilish kerak-da bolalaringdan. Umuman ket, voz kech umuman bir umr deyish uchun. Men hamisha bolalar uchun qayg'urib, berjibat qilib kelgan bolaman. Buni biladi, nechta insonlar ham hattoki bolalar uchun bor. Biz farzandlarimiz bilan yangi hayotni boshladik. Men sizlarga shu narsani aytmoqchiman. Hayotda har qanday vaziyat bo'lar ekan. Yaxshi vaziyatlar ham, yomon vaziyatlar ham, lekin biz bunda bitta jamu-jam kuchga ega bo'lganimiz uchun, hammamiz bir fikrga ega bo'lganimiz uchun yengilmadik. Mana oldimga ikkita bir qo'yildi. Yoki farzandlaring, yoki men degan. Men buni aniq qilib aytmasam bo'lmas edi. Men esa farzandlarimni tanladim. Bizani hayotimizga kiritgan har bir inson borki, bizni qayta tarbiyalashga, tarbiyalanishga, qayta bir o'zimizga kuchli dars olishga va hayotda yanada o'z yo'limizni topishga o'rgatar ekan. Agar biz ayollar aqlli yo'lda, aqlli inson, qalbi toza inson bo'lsak, albatta bizga Alloh yaxshi zimmada bo'lar ekan. Mani boshimda yomon kun bo'ldi faqat deya olmayman. To'g'risini aytishim kerak, yaxshi kunlar ham bo'ldi. Lekin ayrim vaziyatlar shunga majbur qildi. Va undan tashqari farzandlarimga bo'lgan mehrim, ularga bo'lgan sog'inchim mani yana ham bularni deb yashashga intildi. Biz ayollar, men o'ylaymanki, har bir farzandlar bilan o'z nomi bilan ona, ayol, go'zal farishta qizlarimiz. Sizlarni yaxshi ko'raman va yashashda davom etaman. Bundan keyin sizlar uchun foydali guliklar, o'zini oilaviy videoroliklari va foydali videoroliklar bilan davom ettiradi.